أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام عزيز مهمانلر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كه حمد بسن يرتكن رب مزج شكران لرمز بسن نعمت لرنا اللهم زيادة اتسن Bundan faydalanıp şükür etmağını barchamızga nasip etsin. Xatimamızni Allah'ım güzel etsin. Dinimizde su'il xatime degen bir vakiye var. Su'il xatime. Su'il xatime degeni yaman tügeçlik degeni. Ahire yaman bubketişlik degeni. Nima uchun bu narsani ilgari surilyapti bu gaplar. Bu ma'nolar nega bu yerda ko'pchilikning ichida aytilyapti. Muhtaram azizlar, aytibdilarki, al amalu bil xavotimi debdilar. Amallar xotimasi bilandir, yakuni bilandir, ma'nosi. Amallar yakuni bilan deganlarning ma'nosi shu ekanki, dunyoda bir odam bir noto'g'ri, nojo'ya ishlarni qilarmish. Günahlarını, masiyetlerini kopaytırarmış o. Lekin oliyetken payeti de yaşa amellerge otup kalarken, namaz niyazlarge eğilip kalarken, şu halatta alamdan öterken. Hazreti Peygamberimizin hadislerde aitilgen ki, kimnin ahirgi halatı etibar kılınadı. Yani hayatı da ahir kanakı olup gitken bese o şunaki etibar kılınadı degeni bu. Bunun bir de nazik tamamı var. Nazik tamamış ki adam degeni hatadan xali emas, günahdan xali emas, günahlarga, masiyetlerge, mana hazır mavize şu haqida bo'ladi, vasvaslar, xannoslar, shunga o'xshagan narsalar, bunu ta'sirlari nihoyatda kuchlik bo'ladi. Birodarlar, bunu üstüde ketib qolishlik Allohning g'azabiga sabab ekan. Hazrat Payg'ambarimiz aytarmishlar. Allah'ım su'il khatimeden asragin. Yani umrimni yaman tügeşiden asragin degeni iken Allah'ım yaxshi khatime nasip etkin. Fazlingden, kereminden umudimiz bor. Allah'ım rahmetinden barchamizga nasip etkin. Saniyen Hazret Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavat ve salamlarımız bulsun. Muhterem azizler, Hazreti Peygamberimizin hadisleri şuna kadar katta oğlam ki etteki manolar, etteki fikirler, etteki Allah tebarek ve ta'lanı bergen bir ulu hikmetleri nihayet derecede binazırdır. Binazırdır. Haklagen ademizden hayatlarını bir sorene bir gapir versinler. Bana otahan, ekehan Dost, bu hayatınızı bir gapir verin endi bizge bir Ali'deki bir manali tamallarını bugün vakiyelerden yarım saatte gapir veredim hemen degeni. Cüda endi mazmunli bo'lib ketgan bo'lsa bir saatte gapir veredi. Lekin undan uyağa o'tmaydi. Endi savol ne eshiting? Peygamberlik davri 22 yil 8 ay devam etken. 22 yil 8 ay. Bir kitapta etken ki 23 yil 6 ay degen. Hazreti Peygamberimiz yeryüzünde 23 yılı 6 ay peygamber bo'lganlar. Braderler, 23 yılı 6 aydaki hadisani qanchada gapirib berish mümkün? Bir pasta gapirib berish mümkün onu. Ulamo aytadi. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatlarını to'liq gapirib berish için 230 yıl vaqt kerak ekan. Ana hozir eshitamiz. Bugün söz sohbet vasvasa hakkı da buladı. Peygamberimizin
vasvasa haqida aytgan hadislari haqida bo'ladi. Imom al-Buxoriydan Al-Adab al-Mufrad asaridan. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya Rasululloh inna najidu fi anfusina shay'an ma nuhibbuhu an natakallama bihi wa anna lana tala'at alayhi ash-shamsu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam awajadtum dhalika? Qalu na'am. Faqala dhaka sarikhul imani rawahu al-Bukhari. Bu matnlarni, hadislarni otini ilohiyot deydi. İlahiyat haqida gap ketayotganda, hadisler haqida gap ketayotganda muayyan zaruri qoidalardan chiqib bo'lmaydi. Bu arab tili emas bu. Bizga odamlar aytadiki, qordomlar siz arab tilini biladigan odamsiz, bu oyatlar hadislarga ma'no aytib yuborasiz. Yo'q, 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 yo'q. Biz oyatlar hadislarga ma'no aytalmaymiz, uni to'liq tan olamiz. Unda nima qilasizlar? Unda hadislarga ma'no aytgan zotlarning kitobidan o'qib olib xalqning ichida gapirib yuramiz. To'g'risi mana shu bo'ladi. Kelinglar, bu hadisning ma'nolaridan sharhidan eshitaylik. Hazrat sahobalar aytadilar: "Ey Allohning rasuli, bizni ichimizga shunaqa fikrlar kelyapti. Shunaqa bir gaplar kelyapti. Bu gaplarni gapirishni xohlamaymiz biz. Bu bizni gapimiz emas, lekin kelyapti." Payg'ambarimizdan savol bo'ldi. "Shuni topdinglarmi? O'rgandinglarmi?" "Ha, o'rgandik ya Rasululloh, topdik." "Unda iymonni charog'ini, iymonni nurini topibsizlar" deganlarni Imom al-Buxoriy keltiryaptilar. Sharhi. Birodarlar, kattadir, kichikdir, erkakdir, ayoldir, yaxshidir, yomondir, vasvas degan bir holat bor odamni ichida. Vasvas, vasvas. Vasvas degani og'izda tovush degani ekan. Bu shaytonlarni xannos degan turidan hosil bo'lar emish. Bu haqida qul a'udhu bi robbin nos oyatida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim min sharril vasvasil xannos." Xannoslarning vasvas qilishlaridan panoh so'rarman. Vasvas bu og'izda tovush odamni yovuzlikka boshlar ekan. Gunohga boshlar ekan, ma'siyatga boshlar ekan, yomon-yomon gaplarni olib kelar ekan. Hozir ham bor bunaqa gaplar. Mana shu tahorat qilayotganingizda vasvas, hozirgi vasvaslar. Uch marta qo'lingni yuvgin degan, uch marta og'zingni chaygin degan, uch marta burningni chaygin degan, uch marta yuzingni yuvgin degan. Demak, shu tahorat shu. Yo'q, shu tahorat asnosida vasvas bo'ladi. Toza bo'lmadi shakillik, to'rt marta, yana bo'lmadi, besh marta. Maqsad suvni isrof qilish. Birodarlar, isrof, isrof degani harom degani. Haromni ustida tahorat qilib bo'lmaydi. Ya'ni vasvas degani odamni me'yordan chiqaradi. Hadisdagi vasvas. Keling, shu sharhini o'zidagi vasvas aytaylik. Sahobalar aytayaptilar: "Ya Rasululloh, bizni ichimizga shunaqa gaplar kelyapti. Bu gapni gapirishni biz xohlamaymiz." Sharhida aytganki, sahobalarga shunaqa fikr kelar ekan. O'zidan o'zi. Osmonni kim yaratgan? O'zi savol beryapti, o'zi javob beryapti. Osmonni Alloh yaratgan. Yerni kim yaratgan? Yerni Alloh yaratgan. Uni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Buni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Oxiri bitta savol kelar ekan. Allohni kim yaratgan degan savol kelar ekan. Sahobalar shuni aytishyapti: "Ya Rasululloh, bizni gapimiz ichimizga shunaqa gaplar kelyapti. Bu gap bizniki emas. Payg'ambarimiz, o'rgandinglarmi shuni?" Ya'ni shu sizlarniki emasligi, bu shaytonning fikri ekanligini bilyapsizlarmi? Qarshi turyapsizlarmi? Ha, turyapmiz. Iymonni charog'ini topsizlar. Birodarlar, iymonni nuriga erishgan odam, iymonga mukammal erishgan odam vasvasa bilan to'g'ri xayolni farqiga borib qolar ekan. Domla qizi gapni gapirdingiz-ku. Biz o'zi bir bandasi bo'lsak, ojiz bo'lsak,
to'g'ri xayol, egri xayolni qattan bildik. Birodarlar, bitta narsa o'rgatadi. To'g'ri xayolni, egri xayolni ilm o'rgatadi. Odamning ilmi yo'q ekan, vasvasga mukastan ketadi. Birodarlar, vasvas juda ham katta balo. Vasvas juda ham ayanchlik balo. Boshimizga musibatlar yog'dirayotgan narsa vasvas bo'ladi. Bitta misol. Tajriba uchun. Bir 100 ming so'mlikni, 500 ming so'mlikni, 50 ming so'mlikni cho'nchagingizga solib namozda turing. Boshlanadi. Qatta qoldi ekan, tushib ketmadimikan. Ano yomon qarayotdi, shu olib qo'ydi yo. Namozda turibdi, namozda. Hozir ham bor shu kunda ham. İkinci rakatdanmikman, üçüncü rakatdakimman. Ve birodarlar, shuni otini vasvas der ekan. Xo'sh, tushundik domla. Vasvas ekan. Buni qanaqa yo'qotadi? Ana shunisini eshiting. Hazrat sahobalar aytadilar, kunda bir pora Qur'on o'qimagan mu'min o'ziga zulm qildi dedilar. Bir pora degani 22 varoq. 11 varoq 22 bet. Domlacha ko'pu bu 22 bet ancha narsa-ku. Va buni 10 minutda o'qib qo'yadi, 15 minutda o'qib qo'yadi. Gap nimada? Odamni ichida vasvasini jilovlab olish uchun ilohiy quvvat kerak ekan. Ilohiy ilhom kerak ekan, ilohiy madad kerak ekan. Uni qayerdan olamiz? Uni Qur'ondan olamiz. Qur'onni ko'p o'qiymiz. Auzuni ko'p o'qiymiz, mana shundan olamiz. Bunaqa qilmasakanmiz, o'sha vasvas bizni yengib qo'yadi, o'sha vasvas bizni urib qo'yadi. Nega janjal ko'p? Eshitib turing, qo'ydi chiqdilarni eshitib turing, hammasi vasvas, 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 yo'q narsalar. Bolam, qorning ochmi? Nega to'polon qilasan? Nega janjal qilasan, bolam? Qorning ochmi? Eyningda narsa yo'qmi? Hamma narsasi bor. Vasvas. Oyatida aytibdi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Qul a'udhu bi robbin nas. Ayting, ey Allohning rasuli, insonlar robbisiga sig'inaman, insonlarning murabbiysiga sig'inaman, malikin nas, insoniyatning podshohiga sig'inaman, ilohin nas, insoniyatning ilohiga sig'inaman. E'tibor bering. Bi robbin nas, malikin nas, ilohin nas. Allohim uchta ulug' sifatini aytadi. Ulug' qudratini aytadi. Sura Qur'oni Karimning oxirgi surasidir. Buni hamma bilib o'tiribdi. Birodarlar, 114 ta suraning oxirgisi Qul a'udhu bi robbin nas. Eng qizig'i, oxirgi surada Allohim bandalar uchun eng zaruriy narsalarni aytadi. Qiyomatgacha boshqa kitob kelmaydi. Shu Qul a'udhu bi robbin nas oxirgisi. Oxirisida aytyapti. Bi robbin nas, malikin nas, ilohin nas deb turib, min sharril vasvasil xannos. Xannoslar odamni qalblarda vasvas qilishlaridan. Demak, buni biz odob qilishimiz kerak ekan. Robbimizga murojaat qilishimiz kerak ekan, uni nomini aytishimiz kerak ekan. Bu vasvas og'ir narsa ekan. Sahobalarga aytyaptilar payg'ambarimiz, o'rgandinglarmi shuni? Vasvasga qarshi tura olyapsizlarmi? Ha, iymonni charog'ini topsizlar. Ya'ni haqiqiy musulmon degani vasvasiga ergashmas ekan, o'zini gaplariga, o'zini ichiga kelayotgan xayolotlarga ergashmas ekan. Allohim barchaga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin. Hali to'y bo'lar, hali aqiqa bo'lar, hali ta'ziya, hali janoza bo'lar. Unda ma'lumotlar aytilar. Mana shu ma'lumotlarni eshitayotgan mu'min musulmon barchamizni Allohim rohirosga boshlab qo'ygin, hidoyatinga boshlab qo'ygin. Bu vasvasga biz o'zimizcha qarshi tura olmaymiz, u bizni yengib qo'yadi. Birodarlar, Hazrati Odamni yengib qo'ygan.
Odam o'ziga besh ketmasin. Men zo'rman, aqlim zo'r chiqib ketaman. Hech qayerga chiqib keta olmaysiz. A'uzuni aytmasa ekanmiz. Qul a'udhu bi robbin nasni ko'p o'qmasa ekanmiz. Odam zot vasvasani tagida qoladi. Allohim barchaga tavfiq bergin. Rusht bergin, hidoyat bergin. To'ylarini muborak qilgin. Yoshlarini Allohim panohingda asragin. Vasvaslardan, xannoslardan saqlab qo'ygin. O'rtalarda mehr, muhabbatni, iliqlik, inoqlikni, barakotni nasib aylagin. Muhtaram azizlar, qori domlan bir Qur'oni Karim oyatlardan o'qisalar, duolarni aytsak, yoshlarni, bu sohib ehsonlarni, mezbonlarni duolarni qilsak, undan keyin umumiy ijozatlar bo'lsa, ovqatlarni yeb bo'lgandan keyin bir-birimizni poylamasak, malolliklar yetmasa, Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.